Assalomu alaykum samifakt. Salomatmisiz, yaxshimisiz? Demak, bugun sizlar bilan mening yangi smartfonim Galaxy S25 Ultra va One UI 7 Android 15 ni obzor qilishga harakat qilib ko'ramiz. Undan oldin siz kanalimizga a'zo bo'ling. A'zo bo'lgan bo'lsangiz, reaksiya bildirib, izohlarda S25 Ultra so'zini yozib qoldiring. Bu hozir kichkinagina bir treyler video bo'ladi. Sizlarga ortiqcha bir gaplarni gapirmoqchi emasman. Smartfonni tomosha qiling, ko'ryapsiz, S Pen bor. S Pen ammo Air Commandda qo'llab-quvvatlanmaydi. Havo buyruqlari ishlamaydi. Smartfon to'liq yon ramkalari titaniumdan, orqasi esa shisha va kamera halqalari menga to'g'risi juda yoqdi. Boshida chiqqanda yomon ko'rgandim shu telefonni, ammo ishlatib ko'rib rosti maza qilyapman. Juda yengil, juda qulay va eng asosiysi barcha kutgan One UI 7 haqiqatan smartfonga joziba berib turibdi, maza qilib ishlatar ekansiz.